bollarni olmadi dedilar. Bollar siz qayerdir obormoqchilar. Qaraylik ehtiyot bo'linglar, xo'p? Mayli. O? Nima kiyim oldi chiroyli bo'lib? Bo'ladi mani kiyim? Qayerga ketamiz? Yo'l yursak ham, mol yurdik, mol yursak ham, yo'l yurdik. Har bir kirligi bilyapsiz. Uchrashuvga chiqadigan odam chiroyli qilib olmaydi mashinasini. Turkiston san'at saroyiga keldikmi? Konsert mahal. Ko'p ko'rin ham oldilar, dasti. Ayo endi aldamang qornimni. Chiqqanimizdan keyin restoranga borasiz. Bufet bilan popkorn bilan olmaysiz. Manalar. Konsertdan so'ng bu. Aziz do'stlar, menga o'xshab kim mantiq tayyorlashni bilmaydi.